all students. How are you spending your holiday? I hope you are having good time. So today our lesson is revision. In this lesson, we will revise previous lessons vocabulary and grammar. The first thing we have to pay attention is time management. So during the lesson, we had 45 minutes, but during 20 minutes, I will try to explain you or I will try to review all the previous lessons, grammar and vocabulary. So next thing, except this lesson, you should learn as more words as you can. And the third thing that we have to glance is, you should pay attention to the grammar. So let's begin. The first word was speaker, and then we have looked through USB cable, then monitor, printouts, microphone, keyboard, CD disk, tablet, laptop. So next list consists of computer, printer, scanner, USB flash drive, fax machine, portable hard disk, turn off icon, headphones, and joystick. So, and then we had compound nouns where I explained you three types of compound nouns. The first noun plus noun, where we used words like car park, Iceland, shopkeeper, and website. Next is adjective plus noun. Here we had examples like blackberry, grandstand, greenhouse, and small talk. And the last and the third one is verb plus noun. Here we had examples like breakwater, fall guy, go-kart, runway. As you remember, we divided compound nouns into three parts, where you use two words together, or with hyphens, or with space. So let's revise with some tasks. Here I have given you some tasks where we should do together. What do you think? What kind of compound nouns can we make from the first line of sentence? Here I have written the assistant manager of the restaurant. We should change it to make it compound noun. What do you think? Is the first line of the example is true or the second one is true? You have 2 seconds. We will look through the sentences and at the end we will see the keys, okay? So the first line, as you understand, the assistant manager of the restaurant, and you have 2 keys. The second one is a station for express trains, and you have 2 keys again. The third one is size of cables. Here you can see, again, 2 keys. You may choose one of them. I hope you have copied out the task, and then we may turn to the next page. Okay, next page. Here again, we have some examples. The first line is reduction in cost, and you may choose one of the keys. And the second one is 2 periods of 3 months, and you have again 2 keys. And the third one is plugs with 3 pins. Again, we have to choose even the first line or the second key. If you have copied both of the lists, and then let's check the keys. So for the first line, we had sentence, and the key is the assistant restaurant manager. The second is compound noun, an express train station. And the third one is cable size. The fourth is cost reduction. The fifth is 2 3-month periods. And the last one is 3-pin plugs. I hope you have done well. So let's turn to the next step. Here, if you remember, we had grammar task as reported speech. And if you remember, we have divided reported speech into 4 parts. The first part was statements, second was questions, the third one was requests or comments, and the last one was answer types. So, again, let's look through the statements. Here, if you remember, while transforming statements, we gave you how to change pronouns, tenses, and place and time expressions. We said if you are reporting one sentence and you are going to say from
you are going to inform someone's speech to another person, you have to pay attention to the pronoun, where the word I or someone else should be changed into he or she. If the pronoun is in plural, and then you have to change it in plural position. So here we had example like, she says, my dad likes roast chicken. Here we changed it like, she says her dad likes roast chicken. About tenses, we have to pay attention to the tenses in two categories. If the sentence is in present tense, or the second one is if the sentence is in past tense. If the sentence is in present tense and we don't need to change a lot, here we should pay attention to the sequences of tenses coming out of pronouns. Here is example. He says, I write poems. And then if we change it into reported speech, we can say, he says that he writes poems. But if the sentence is in past form, and then we have to pay attention to the verb tense, the change of verbs. Here we had example like, he said, I write poems, and then we changed it, he said that he wrote poems. So the third thing we should pay attention is place and time expression. We should change place and time expression if it's needed. So next thing was reporting questions. While reporting questions, we should pay attention again, pronouns, tenses, place and time expression, and except this, we have to pay attention to the type of interrogative sentences. If the interrogative sentence in general form, or if the interrogative sentence is with special questions, like the words where, when, what, how, or why. So, and the next type of reporting speech was reporting requests and comments. Here, I advised you to pay attention to pronouns and place and time expressions. So, and the last one, other transformations was using the model verbs like must, should, ought to. Here, in spite of model verbs must, should, ought to, we should use the verb advise or urge. And next line, if you see clearly here, the word let's we can use. While reporting the sentence with the word let's, you can use, in spite of the word let's, the word should. Here I have example for you. I had example for you. Let's go to the cinema, for example. Here we said, he suggested going to the cinema, or he suggested that we should go to the cinema. So now then, let's see some tasks. Here you can see sentence. I need to Sarah this weekend. If we report this sentence, then you can see, George said that. Now you have 2 seconds to see the keys, and then we will choose the key. Here, let's discuss this sentence. We say, George said that. If you pay attention here, the sentence, the word say is given in past form. That is why, while changing the sentence or while reporting the sentence, we should pay attention to the sequences of the verbs. Here, the key A. He needed to see Sarah this weekend. We said that while expressing time, we should pay attention to the demonstrative pronouns too. The word this is changed into the word that. That is why A, the key A, is not accepted here. The key B, he was needing to see Sarah that weekend. Here you can see the word this is changed into that, but if you pay attention to the sentence, here the tense is used in simple tense, but in the key B is the verb is used in continuous. That is why the key B is not suitable. So the last one is C. He needed to see Sarah that weekend. If you understand, here we
Coming out of the word sat, changed the word need into past one, and then the demonstrative pronounces into that. That is why the answer C is right answer. Next, I am reading now. Here we are changing the sentence into reported speech using Sally told me. Again, this sentence is used in past form. That is why we should pay attention to the word now and the usage of the tense. And the usage of the tense, you can see here three answers, A, B, and C. Coming out of the keys, the first thing we should pay attention is the tense, continuous tense. In the first and the last sentence, third one, you can see continuous. That is why the key B is not suitable here. Just we will work with A and C. Let's check. The key A is used in past continuous tense, and the word now is changed into that at that moment. Let's see C. On the key C, you can see she was reading now. But as I have explained to you, we should change time expression too. Here the right answer is A. Sally told me that she was reading at that moment. So next, third one. Here we have sentence. I haven't seen Barbara since last year. We are changing it into reported speech again. We are reporting the sentences using the past tense with the word told. That is why we should pay attention to the word last year. And present perfect tense, we should change into past perfect tense. The first key is he didn't see Barbara since last year is not suitable, just with the reason it is used in the past simple tense. The second answer, he hadn't seen Barbara since the year before. This may be suitable, but let's look through the third one. He hadn't seen Barbara since last year. The C, key C, is not suitable because here the word last year is not changed into suitable time expression. That is why we have the right answer lies on key B. So the fourth one. Have you signed the contract? And here we have to change sentence wholly, Susan. Then we will look through the three points again, A, B, C. Let's see the first key. Told me if I had signed the contract. If you remember, I said using the sentences with general question, we should pay attention. We have to change the sentences into affirmative sentences, and then we should use the word if or whether. Here, as we ask, the word if is used, it's true, but the sentence is not true because here the question asking something. Susan is asking about the contract. The word told is not suitable here. So let's see key B. Here, Susan asked me whether I had signed the contract. This answer may be suitable, but let's see the last key. Susan said if I signed the contract. The last sentence is not suitable with just one reason. It is used in past simple tense. But if you pay attention to the sentence given, here, we have used present perfect tense. That is why the B is suitable one. And the last task is, where did you eat? Here we are going to report special question. Sam asked me, as I told you, we shouldn't take off the word where, but we should change it into affirmative sentence. We can say, here the word did, we have to give back to the word eat. In this case, as it is irregular verb, the word it is changed into at, and it comes out. The word you, we should change into I. Here we can see, like, Sam asked me
If you pay attention, the question is given in past form. That is why, while changing it into reported speech, we have to use past perfect tense. On the first and second sentence, you can see past perfect tense. But on the last one, we cannot see past perfect tense. That is why C is not suitable here. But as we said, the interrogative sentences are changed into affirmative sentences. That is why key B is not suitable here too. The key right answer is here, where I had eaten. The full answer is, Sam asked me if I had eaten. So, from previous lessons, I explained you transitional devices too, which in our world called linking words. As I told you, linking words help us to connect two other sentences or paragraphs in logical order. So, and I explained it to you here, types of linking words like additions, emphasize, orders, comparisons, contrast, illustrations, cause and effect, and summary. And I gave you some examples here. For addition, you can see the words and to, also, or, as well as, furthermore, in addition to, not only, but. And for emphasizing, you can see the words indeed, also, of course, certainly, especially, in addition, particular, furthermore. And for ordering, putting your ideas one by one, you can see linking words like as first, firstly, second, secondly, third, thirdly, finally, at this time, following, previously, and before. And I don't think we should revise them fully, but I hope you have learned them in our previous lesson. Here I ask you, or I please you, to make sentences using linking words as a home assignment. And the last thing I would like to say, to take your home assignments, I hope you have learned your grammar and vocabulary, but anyway, I ask you to review previous units' vocabulary and grammar and be ready for the next new lesson. Thank you for your attention. Goodbye, students. Кундалика – это цифровая образовательная платформа, которая позволяет не прерывать школьное обучение даже в период карантина. Педагоги могут выставлять оценки и выдавать домашние задания, прикреплять файлы, оставлять комментарии ученикам и переписываться с родителями. С помощью Кундалик ребята могут самостоятельно изучать новые темы, выполнять задания, получать оценки, не выходя из дома. На платформе также удобно общаться с одноклассниками. Родители могут просматривать оценки и расписание. Также у них есть возможность читать и комментировать школьные объявления. На сайте в разделе «Новости» представлены подробные видеоинструкции для педагогов, учеников и родителей. Также на портале службы поддержки вы найдете ответы на популярные вопросы и подсказки по работе в Кундалик. С инструкциями и новостями компании можно также ознакомиться на официальных страницах Кундалик в социальных сетях. В видеоблоге Кундалик можно посмотреть отчеты семинаров, послушать интервью с педагогами, ознакомиться с инструкциями по работе с мобильным приложением и сайтом Кундалик. При возникновении вопросов или сложностей при работе в системе вам всегда помогут в службе поддержки. Вы можете задать свой вопрос, написав письмо на электронную почту team@kundalik.com или позвонив по телефону +99877 888-82-82.
Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Biz sizlar bilan shu kunga qadar ona tili darsidan qo'shma gaplar uslubiyati, ko'chirma gapli qo'shma gaplar uslubiyati, o'zlashtirma gaplar uslubiyati haqida gaplashdik. Darsligimizda esa lug'at so'zlar ham berilgan. Biz yil boshidan beri Azim Hojiyevning o'zbek tilining sinonimlari izohli lug'atiga kirgan bir necha so'zlar bilan tanishib boryapmiz. Bugungi darsimiz ham mana shunday sinonimik qatorda ishtirok etgan ma'nodosh so'zlar ustida boradi. Biz bilamizki, sinonimlar bu tilimizni eng go'zal qiladigan, boyitadigan, nutqimizni ravon qilib beradigan so'zlar hisoblanadi. Negaki, agar biz nutqimiz chiroyli chiqsin, atrofdagilarga yoqimli bo'lsin deydigan bo'lsak, ko'pincha bir so'zni takrorlamaslikka harakat qilamiz. Takror bu san'atning o'limidir deyishgan allomalar. Haqiqatda takrorlamasdan matnni go'zal chiqarish uchun albatta nima qilamiz? Biz o'sha so'zning muqobilini yoki ma'nodoshini ishlatishga harakat qilamiz. Ammo hech o'ylab ko'rganmisiz? Ma'nodoshlar bitta ma'noli so'zmi-ekin? Ma'nosi mutlaqo 100% bir-birining ustiga tushadigan so'zlarmi-ekin? Bu haqda o'qituvchilaringizdan ham ko'p eshitgansiz, o'zingiz ham mashq ishlash jarayonida ularning orasida ham qanday nozik ma'no farqlari bor ekanligini, har bir so'zning sinonimik qatordagi har bir so'zning o'z ma'no qirralari mavjudligini bilasiz. Keling, shu bugungi darsimizni mana shunday sinonimlar qatoridagi so'zlar bilan tanishib, ular ustida amaliy ishlar olib borish bilan davom ettiraylik. Demak, biz o'rganadiganimiz Azim Hojiyevning o'zbek tili sinonimlari izohli lug'atidan olinadigan so'z bosh so'zi kasal so'zi bo'lgan va darsligingizda berilgan sinonimik qatori berilgan mana bu so'zlar qatori hisoblanadi. Sinonim so'zlar qatori. Demak, kasal, betob, notob, bemor, nosog', xasta hamda og'riq. Diqqat qiling. Har bir so'zning o'z ishlatilish o'rni bor. To'g'ri, majbur bo'lib qolganimizda birini o'rniga birini ishlatib ketaveramiz, lekin ishlatayotganimizda ham uning yonidagi so'zlarga, ya'ni kontekstga qaraymiz, chunki bular har biri o'zidan oldin yoki keyin keladigan so'zlarni tanlaydi. O'shalar bilan qo'shila oladimi, qo'shila olmaydimi? Bunga ham e'tibor berib qo'yamiz. Demak, bu so'zlar qatori organizmning normal faoliyati buzilgan paytni ifodalaydi yoki sog'lomlikning, sog'ning aksi degan ma'noni bildiradi. Shu so'zlardan bosh so'z bilamizki, sinonimlar qatorida bir so'z bosh so'z yoki neutral so'z deyiladi. U umumxalq tilida ham ishlatiladi. Har qanday uslubda ham, beshta uslubdan har birida ham qo'llanish imkoniyati mavjud. Bu so'z keng tushunchaga ega. U odamga, hayvon yoki jonivorlarga, hatto jonsiz narsalarga nisbatan ham qo'llana olar ekan. Bu so'z organizm faoliyatining vaqtincha buzilganligini ifodalash uchun ham, shuningdek, sog'ning aksi, ya'ni doimiy sog'lom emas, vaqtincha emas, doimiy sog'lom emas bo'lgan paytni ham ifodalash uchun qo'llanaverar ekan. Ana endi kasal so'zining sinonimlariga va ularning qo'llanish doiralariga e'tibor berib ko'raylik. Betob, notob, bemor, xasta. E'tibor bering, bu so'zlar faqat insonlarga, odamlarga nisbatan ishlatiladi. Hech eshitganmisiz? Xasta mushuk yoki bo'lmasam notob kuchuk degan narsani eshitganmisiz? Albatta, bunday ishlatish ko'pincha kulgili vaziyatni hosil qilib qo'yishi mumkin. Negaki, u so'z tanlaydi. U faqat bu so'zlar faqat insonlarga nisbatan ishlatilar ekan. Masalan, betob odam, xasta inson, bemor kishi yoki notob ayol. Bemor so'ziga qaraylik. Siz juda ham yaxshi biladigan Abdulla Qahhorning bemor degan hikoyasini o'rgangansiz va o'rganganingizda shu bemor so'zining qanchalik katta o'zida yuk tashiyotganini,
Shu bitta bemor obrazi orqali qahhor jamiyatning bemor ekanligini isbotlamoqchi bo'lganligini ko'rgansiz, tanishgansiz va bu so'z sizga juda ham tanish. Hattoki otlashish xususiyatiga ham ega. O'sha bemor deganda bemor inson nazarda tutiladi va u otlashib shaxs ma'nosini ham ifodalab ketishi mumkin. Bemor bola, bemor tana. Diqqatingizni ekranga qaratishingizni xohlar edim. Nega qavs ichiga o'z ma'nosi, o'z so'zini yozib qo'ydim? Negaki bemor so'zi bola, tana kabi so'zlarga qo'shilganda o'z ma'nosida qo'llanar ekan. Endi ikkinchi gapga qaraymiz. Muhabbat dardidan bemor qalblarimiz. O'gay bo'lsak, ne tong sog'lar orasinda. Abdulla Arifning bu she'rida e'tibor bergan bo'lsangiz, bemor qalb degan birikma ishlatildi. Bu yerda endi bemor so'zi qalbga nisbatan ko'chma ma'noda ishlatildi. Xo'p, ko'chma ma'noli so'zlar nimaga kerak edi? Biz buni past sinflarda o'rganganimizda, quyi sinflarda o'rganganimizda so'zlarning ko'p ma'noli bo'lishini, o'z ma'nosida, ko'chma ma'noda qo'llanishini qayd etgan edik. Xo'p, ko'chma ma'noli so'zlar qaysidir usullarga ko'ra, o'xshatishga ko'ramı, aloqadorlikka ko'ramı paydo bo'ladi va bu tilimizni go'zallashtiradi. Ya'ni bular polisemantik so'zlar deb ataladi va bunday so'zlar tilimizning boyishiga, nozik ma'no qirralari bilan farqlanib turib, tilimizni yanada jozibali, gaplarimizni yanada ta'sirli qilishga yordam beradi. Xuddi shunday betob so'ziga ham qarang. Xuddi shunday betob so'ziga ham diqqat qiling. Gap desang qop, qop, ish desang betob. Ya'ni betob bo'lgan odam. So'z betob inson ma'nosida keldi va o'z ma'nosida qo'llandi. U buronning kuchsiz va betob uvlashini tinglardi shodon. Hamid Olimjon nolingan misrida qarang. Buronning betob uvlashi, uvullamoq so'zining betob bilan qo'shilishidan qanday manzara ko'z oldingizga keldi? Ya'ni kasal betob so'zi buronga nisbatan ishlatildi. Demak, ko'chma ma'noda so'z qo'llandi va ko'z oldimizda chiroyli bir manzara yaratdi. So'zning ko'chma ma'noda qo'llanishi. Xasta so'ziga e'tibor beramiz. Xasta bu ham o'sha shaxslarga nisbatan ishlatiladigan nosog'lom degan ma'noni bildiradigan sinonim so'zlardan biri, kasal so'zining sinonimlaridan biri. U negina bechora og'ir xasta edi. Ya'ni negina og'ir xasta edi. Ya'ni kasal edi degan ma'noda. Haqiqatda xasta so'zi o'z ma'nosida keldi. Neginaga nisbatan ishlatildi Mirmuhsin asaridan. Ana endi o'zbek xalq dostonini olingan bir parchaga e'tibor bering. Avaz o'g'lon xasta ko'nglin xushladi. Xasta ko'ngil. Kasal ko'ngil bo'ladimi? Yo'q. Bu yerda xasta ko'ngil so'zi kasal, sog'lom emas, nosog'lom degan ma'noda emas, balki og'ringan, ezilgan degan ma'noni bildirdi va kasal so'ziga sinonim bo'lib keldi. Ammo shu o'rinda kasal so'zini ishlatish mumkinmi? Demak, so'zlarning ham o'ziga yarasha nozik ma'no farqlari bor ekanki, hammasini har doim birining o'rniga birini ishlatib keta olmas ekanmiz. Nosog', og'riq so'zlari juda kam qo'llanadi. Masalan, bel og'rig'i, ko'z og'rig'i deganda biz o'z ma'nosida ishlatamiz o'sha so'zlarni, og'riq so'zini. Qalb og'rig'i, dil og'rig'i degandachi? Albatta, og'riq so'zi ko'chma ma'noda ishlatildi. Endi Sharof Rashidov asaridan olingan bitta parchaga e'tibor bering. Ajabo. Makka jo'xoridan boshqa og'rig'im yo'q dedi rais. Og'rig'im so'zi bu yerda haqiqatda o'z ma'nosida qayerningdir, qayer tanadagi qaysidir qismning og'rib turishi, kasallanishi degan ma'noda ishlatildimi? Yo'q albatta. To'g'ri topdingiz ko'pchiligingiz, tashvish degan ma'noda ishlatildi. Demak, bu so'z ba'zan mana shu ma'noda ko'chma ma'noda ham ishlatilishi mumkin ekan. Ana endi aziz o'quvchilar, mana shu o'rganganlarimiz asosida darsligimizda berilgan sinonim so'zlar qatorlariga tayanib,
Олдинги ўтган дарсларимизда ҳам худди шундай луғат билан ишлаган эдик, сўзларнинг нозик маъно қирралариги эътибор берган ҳолда уйга вазифани қайд этиб қўйинг. Уйга вазифа. Биз учун бироз ғализ эшитилса ҳам, кўп ҳаётда атрофимизда учрайдиган сўзлардан, биз ишлатишимиз мумкин бўлган сўзлардан бирига эътибор берамиз. Улмоқ. Демак, бу синоним қатордаги бош сўз. Инсон ҳаётининг ёки бирор бир жонзотнинг тирик мавжудот ҳаётининг тугаши. Вафот этмоқ қайси ўринда ишлатилади? Қазо қилмоқ қачон ишлатасиз? Қурбон бўлмоқ ҳалок бўлмоқ ҳамма жойда ишлатса бўлармикин? Қуламоқ Эътибор беринг, ҳаттоки қуламоқ, маълум бир нуқтадан ағдарилиб кетмоқ деган сўз ҳам синоним бўлиб келиши мумкин экан. Буни сиз эса гапнинг ичида келтирадиган мисолингизни ичида исботлаб беришингиз керак бўлади. Ва албатта, узилмоқ, халқ тилида кўп ишлатиладиган узилмоқ сўзлари. Мана шу сўзлар иштирокида гаплар тузасиз. Қандай вазиятларда бу сўзларнинг қўлланишига эътибор берасиз? Мен ўйлайманки, мана шу сўзларни Gaplar ichida qo'llashingiz bilan siz o'z nutqingizni yanada boyitasiz. Sinonim so'zlardan uzoq bo'lmang. Lug'atlar doim yoningizda bo'lsin. Va albatta o'ylaymanki, sinonimlar lug'ati, o'zbek tilining izohli lug'ati bizning javonimiz to'rida turadi. Shu bilan bugungi darsimizni tugallaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Men o'ylaymanki, uy vazifasini juda chiroyli, ko'ngildagidek qilib bajarasiz. Salomat bo'linglar. Inson tafakkurning mahsulidir. U nima deb o'ylasa, shunga aylanadi. Mahatma Gandi. Ko'pgina bolalar maktabda va hayotda muvaffaqiyatga erishishga intilishadi, ammo tushkunlik va negativ kayfiyat salbiy fikrlash bilan o'ziga bo'lgan ishonchni shakllantirishi mumkinmi? Psixologlarning ta'kidlashicha, salbiy fikrlash davrimizning dolzarb muammosidir. Bolalar o'zlari anglamagan holda hayotlariga salbiy narsalarni jalb qilishadi. Shuning uchun ularning orzu-umidlari hali ham orzu-umidligicha qolib ketishi mumkin. Ijobiy fikrlash bu dunyoga, ishga va o'ziga nisbatan bo'lgan ijobiy munosabat, mashaqqatli mashg'ulot orqali olish mumkin bo'lgan zarur va foydali odat. Bizning fikrlarimiz, borlig'imiz va kelajagimizni shakllantirib, hozir qanday yashayotganimiz va ertangi kunimiz qanday bo'lishiga salbiy yoki ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Ijobiy fikrlarning kuchi shubhasizdir. Optimistlar samarali ishlab ko'proq pul topadilar. Hayotda ijobiy tasavvurga ega bo'lgan insonlar kasal bo'lish ehtimoli kamroq bo'lib, buni 30 yil avval psixologlar Lawrence Sheyer va Charles Corver tomonidan aniqlangan. Keling, ijobiy fikrlashning afzalliklarini ko'rib chiqamiz. Muammolar shunchaki muammo xolos. Ijobiy fikrlaydigan insonlar muammoni ko'rib turib, ularning nimaga olib kelishini o'ylamasdan, shunchaki uni hal qilish yo'lini qidiradilar. Yangiliklarga yo'l ochiladi. Salbiy fikrlaydigan insonlar juda ehtiyotkor bo'lishadi va hatto yangi narsalarga nisbatan ehtiyotkorlik bilan munosabatda bo'lishadi. Ijobiy kayfiyatdagi insonlar har doim yangi narsalarga tayyor bo'lishadi. Ular hatto eng g'ayrioddiy va jasur g'oyalarni ham xursand qabul qilishadi. Ishonch ko'payadi. Ko'pgina iste'dodli va g'ayrioddiy insonlar ko'pincha o'zlariga va iste'dodlariga yetarlicha ishonmagani uchun o'z imkoniyatlaridan foydalanmaydilar. Ijobiy fikrlayotganingizda eplay olasizmi yoki yo'qmi, oldingizda to'siq paydo bo'ladimi, bo'lmaydimi? Shunchaki harakat qilasiz va iste'dodlaringizni amalga oshirasiz. Quvvat va ilhom. Fikrlar mutlaqo ijobiy yo'nalishda yo'naltirilganda, inson miyasida baxt gormoni endorfin ishlab chiqara boshlaydi va ko'plab yorqin g'oyalar, samarali rejalar paydo bo'lishiga, shuningdek, dangasalikni yengishga yordam beradi. Quvvat va to'liq ishonch hissi paydo bo'ladi. Bu esa muvaffaqiyat kalitidir. Bolalar o'zlarini doimo ishonchli his qilishlari uchun ularni rag'batlantirish lozim. Ularni qo'llab-quvvatlang, ularga ishonch bildiring va doimo hayotga bo'lgan ishonchni rivojlantiring. Shundagina farzandingiz qalbida hayotga uchraydigan muammolardan qo'rqmaydigan, jasur va o'ziga ishonch bilan qaraydigan inson etib tarbiyalagan bo'lasiz.
EduMarket platformasidan ro'yxatdan o'tish bo'yicha bosqichma-bosqich ko'rsatma. EduMarketdan ro'yxatdan o'tish uchun quyidagilarni bajaring. Ilova kiriting va qahramonni tanlang. Ro'yxatdan o'tish tugmasini bosing. Login tugmasini bosing va yarating. Jinsni tanlang. Tug'ilgan sanani to'ldiring. Davlatni tanlang. Maxfiy parol yarating. Maxfiy parolni takroran kiriting. O'z haqingizda quyidagi qo'shimcha ma'lumotlarni kiritishingiz mumkin. Ism, familiya, elektron pochta va telefon raqamingiz. Saqlash tugmasini bosing. Mazkur ma'lumotlarni kiritish muhim emas. Yuqoridagi 10 tarafdagi keyingisi so'zini bosing. Ro'yxatdan o'tganingizdan so'ng o'yindan to'laqonli foydalanishingiz mumkin. Shuningdek, ilovani ro'yxatdan o'tmagan holda sinovdan o'tkazishingiz mumkin. Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Efir orqali darslarimizni kuzatishdan charchamayapsizmi? Bugun sizlar bilan yana 10-sinf biologiya darsida yangi mavzu evolyutsiyani isbotlashda solishtirma anatomiya, paleontologiya fanlari dalillari haqida gaplashamiz. Yangi mavzuni boshlashdan oldin sizga uyga vazifa qilib berilgan mavzuni nechog'lik o'qib uddalay olganingizni sinovdan o'tkazib ko'rmoqchiman. Marhamat, ekranlaringizda sizga o'tilgan mavzu yuzasidan savollar berilgan. Birinchi savol: tur doirasida kechadigan evolyutsion jarayonlar qanday ataladi? Ikkinchi savol: odam evolyutsiyasidagi gemoglobin oqsili beta zanjirining har bir zanjirida nechtadan aminokislota qoldig'i bo'ladi? Uchinchi savol: gemoglobin alfa va beta zanjirlari o'zaro farq qilsa ham, ulardagi qanday xususiyat bir-biriga o'xshash? Keyingi savol: antagenezda faqat ajdodlarning ba'zi bosqichlari tushibgina qolmay, ba'zan ularda kuzatilmagan o'zgarishlar ham ro'y berishini qaysi olim isbotlab bergan? Va so'nggi savol: genlarning evolyutsion tezligi qanday bilinadi? Aziz o'quvchilarim, o'ylaymanki, savollarga to'liq va to'g'ri javob bergansiz. Keling, endi ularni tekshirib ko'rsak. Birinchi savolning javobi mikroevolyutsiya. Ikkinchisi 146-tadan. Uchinchisi aminokislotalarning joylashishi izchilligi. To'rtinchi savolning javobi esa sevirtsib. Beshinchi savolning javobi esa nukleotidlar almashinuvi bilan aniqlanadi. Biz bilamizki, organizmlarning har biri individual rivojlanishi, ularning kelib chiqishi, ularning har hayotdagi o'rni, ularni ichki va tashqi tuzilishining tashqi muhit bilan bog'liqligini o'rganadi. Solishtirma anatomiya makroevolyutsiyani isbotlashda gomologik, analogik, rudiment organlar, shuningdek, atavizm hodisasining ahamiyati benihoya katta. Aziz o'quvchilar, keling, ularni har biri bilan alohida-alohida tanishib chiqamiz. Gomologik organlar. Gomologik organlar bular bajaradigan vazifasidan qat'iy nazar kelib chiqishi bir xil bo'lgan organlar tushuniladi. Bularga misol qilib biz nimalarni keltira olamiz? Biz bilamizki, umurtqali hayvonlarning tashqi muhitda qanday vazifa bajarishidan qat'iy nazar ularning oldingi oyoqlari tuzilishi bir xil, bajaradigan vazifasi esa har xil. Masalan, suzish yoki qazish yoki uchish yoki yugurish. Mana bu suratda ko'rib turganingiz esa har bitta organizmdagi oldingi oyoqning tuzilishi turlicha ko'rinishda, vazifasi turlicha, lekin ular vazifasidan qat'iy nazar ularni tuzilishi bir xil hisoblanadi. Ular yelka, bilak, tirsak, kaft, kaft usti va barmoq suyaklaridan iborat. Gomologik organlar nafaqat hayvonlarda, balki o'simliklarda ham uchraydi. Siz ekraningizda ko'rib turgan o'simliklar, masalan, no'xatning gajaklari, kaktusning tikonlari, zirk o'simligining esa
tikonlari, bular hammasi shakli o'zgargan barg hisoblanadi. Analogik organlar, analogik organlar deb nimaga aytiladi? Analogik organlar, bular bajaradigan funksiyasi jihatidan o'xshash, kelib chiqishi har xil bo'lgan organlarga analogik organlar deb ataladi. Analogik organlar o'simliklarda ham, hayvonlarda ham uchraydi. O'simliklardagi analogik organlarga kaktusning tikonlari bargning o'zgarishidan, do'lananing tikoni esa poyaning o'zgarishidan, atirgul tikonlari esa epidermisning o'zgarishidan, malina o'simligining tikonlari ham epidermisning o'zgarishidan hosil bo'lgan. Hayvonlardagi analogik o'zgarishlarga quyidagicha izoh berishimiz mumkin. Ularda, masalan, moliskalar, bosh oyoqli moliskalarning ko'zi bilan umurtqali hayvonlarning ko'zi bir xil vazifani bajarsa-da, lekin ularning kelib chiqishi bir xil emas. Masalan, moliskaning ko'zi ektoderma qavatining cho'zilishidan hosil bo'lgan. Umurtqali hayvonlarning ko'zi esa bosh miyaning yon o'simtasidan hosil bo'lgan. Rudiment organlar. Rudiment organlar deb qadimda bu organ o'zini funksiyasini faoliyatini bajargan. Keyinchalik esa o'zini asosiy xususiyatini yo'qotgan organlarga aytiladi. Rudiment organlar qadimgi ajdodlarda normal rivojlangan va u evolyutsion jarayon natijasida o'zini ahamiyatini yo'qotgan organ. Ya'ni bular kitni dumg'aza va orqa skelet suyaklari, otni 2-chi va 4-chi barmoqlari, pashchalardagi bir juft kichik qanotchalar va uchmaydigan qush kivining esa qanot suyaklari bunga misol bo'ladi. Atavizm. Atavizm hodisasi deb ayrim individlarda ajdod belgilarining takrorlanishi hisoblanadi. Ahyon-ahyonda otlarda toychoqlari yo'l-yo'l shakllar hosil qilib tug'ilib qoladi. Bu esa qadimgi ajdodlarining terisi yo'l-yo'l ekanligidan darak beradi. Paleontologiya. Siz kichik sinflardan paleontologiya fani haqida qisqacha ma'lumotlarga ega edingiz. Ya'ni paleontologiya bu qazilma holdagi organizmlarni o'rganuvchi fan hisoblanar edi. Paleontologik ma'lumotlar qadimgi o'simlik va hayvonot dunyosini bilib olishga, tashqi qiyofasini tiklashga, fauna va floraning qadimgi va hozirgi vakillari orasidagi aloqani ko'rsatib berishga imkon beradi. Siz suratda ko'rib turgan bu olim Jorj Kuve hisoblanadi. Bu olim tomonidan paleontologik hayvonlarni qazilma holdagi qoldiqlariga qarab, organizmlarni hayot davrida qanday bo'lsa, xuddi shunday tashqi qiyofasini tiklash va tuzilishini tiklash ishlarini birinchi bo'lib amalga oshirgan olim hisoblanadi. Jorj Kuvening korrelyatsiya qonuniga muvofiq kashf etgan rekonstruksiya, ya'ni metodidan keng foydalaniladi. Rekonstruksiya bu qayta tiklash so'zlaridan olingan. Rekonstruksiya metodi orqali kaft, qo'l, oyoq, kalla, bosh va boshqa suyaklar, muskullarni o'zaro taqqoslab nisbatini aniqlashga asoslanadi. Rekonstruksiya metodi yordamida qadimgi davrlarda yashagan bir qancha umurtqali hayvonlar, odam ajdodlarini qiyofalari qaytadan tiklanishiga erishilgan. Mavzuyimizdan xulosa chiqarishdan oldin Charles Darwin o'z vaqtida paleontologik solnoma chala deb ko'rsatib bergan edi. Lekin shunga qaramay fan sohasida to'plangan paleontologik dalillar qadimgi vaqtlarda hayvonot va o'simliklar olami qanday bo'lganligi to'g'risidagi tasavvur hosil qilish imkoniyatini beradi. Aziz o'quvchilar, shu bilan bugungi mavzuyimiz o'z nihoyasiga yetdi. Marhamat qilib, uyga vazifalarni yozib oling. Darslikdagi 47-chi mavzuni o'qib o'rganib, unda uchragan tayanch so'zlarni tahlil qilib, mavzuga oid rasmlarni chizish. Mavzu so'ngida berilgan savol va topshiriqlarga javob qaytarish. Shu bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Xayr, salomat bo'ling.
Tilimning chegaralari mening dunyoimning chegaralaridir. Ludvig Wittgenstein. Zamonaviy dunyoda chet tillarni o'rganish talabi kun sayin ortib bormoqda. Hozirgi kunda keng tarqalgan chet tillardan biri bu ingliz tilidir. Ammo savol tug'iladi. Nega chet tilini o'rganishimiz kerak va kundalik hayotimizda qanday foydalanishimiz mumkin? Keling, shu masalani ko'rib chiqaylik. Dunyoga boshqa nazar bilan qarash. Gap shundaki, har bir tilda so'zlashuvchi xalqning tarixi va madaniyati namoyon bo'ladi. Til tarkibida shu tilda so'zlashuvchi xalqning fikrlash tarzi va dunyoqarashi aks etadi. Xorijiy tilni o'rganar ekansiz, siz bu tilga sho'ng'ib, dunyoni boshqa nuqtai nazardan anglash qobiliyatiga ega bo'lasiz. Xorijiy tillarni o'rganish muhimligi ingliz tili misolidagi ba'zi ma'lumotlar orqali taqdim etamiz. Biznesda ingliz tilining roli. Hozirgi globallashuv davrida xalqaro biznesni ingliz tilida yuritishda, shartnomalar tuzish, doimiy ishbilarmon yozishmalar olib borishda, qo'ng'iroqlarga javob berish, muzokaralar, taqdimotlar va boshqa professional faoliyatlarni amalga oshirish uchun kerak. Ta'lim olishda ingliz tilining roli. Dunyoning aksariyat davlatlarida ingliz tili allaqachon biznes tiliga aylanib bo'lib, unda qariyb 1 milliard 100 million kishi suhbatlashadi. Hamda 400 million kishi uchun bu ona tili hisoblanadi. Internetga kelsak, ma'lumotlarning 90% ingliz tilida saqlanadi. Bundan tashqari, dunyodagi barcha kitoblarning 28% ingliz tilida chop etiladi. Demak, ma'lumotlarning asosiy qismini ingliz tilini bilish orqali o'rganish mumkin. Texnologiyalarni o'rganishda ingliz tilining roli. Dunyoning eng ilg'or innovatsiyalari, yangiliklari, know-how'lar birinchi ingliz tilida chop etilib, ommaga taqdim etiladi. Dunyoning ilmiy va texnik nashrlarning 50% ingliz tilida chop qilinib, dunyodagi ilm, fan va texnologiyalardan doimiy xabardor bo'lish uchun ingliz tilini bilish juda muhim. Musiqa va madaniyatni o'rganishda ingliz tilining roli. Sizga musiqa tinglash yoqadimi? Bugungi kundagi juda ko'p hit paradlarda chet el musiqasi o'rin olgan. Bu yaxshi ham, yomon ham emas, shunchaki fakt. Siz bundan o'zingizga maksimal darajada foydalanishingiz mumkin. Birinchidan, qo'shiq nima haqida kuylanayotganini, uning ma'nosiga e'tibor qaratib, shu bilan birga xonanda o'z ijodi bilan nima demoqchi bo'lganini tushunasiz. Film. Xorijiy tilni bilsangiz, xorijiy filmlarni asl nusxada tomosha qilishingiz mumkin. Sevimli aktyor va aktrisalarning tabiiy ovozini tinglab, zavq qilasiz. Film va multfilmlardagi ba'zi hazillar, so'z o'yinlarining tushunishda muammo bo'lmaydi. Madaniyatlarning birlashuvi va globallashuv. Hozirgi kunda turli millatlarning madaniyati bizning milliy madaniyatimiz bilan uyg'unlashayotgan davrda ulkan axborotlar oqimidan hayotimizga salbiy yoki ijobiy ta'sir ko'rsatuvchi axborotlarni ajratib olishimiz kerak. Shuning uchun chet tilini bilish muhim, fikrlash, ishbilarmonlik qobiliyati hamda hayotingizda muvaffaqiyatga erishishni xohlaysizmi? Muvaffaqiyat haqidagi eng yaxshi kitoblarni Napoleon Hill, Jay Abraham, Stephen Covey, Warren Buffett va boshqa kitoblarni asl tilda o'qib chiqsangiz, hayotda hamma narsa ham pulga taqalmasligiga ishonch hosil qilasiz. G'arb muvaffaqiyatining ortida chuqur ichki falsafa hamda dunyoni o'zgacha idrok qilish yotadi. Eng asosiysi, chet tilini o'zlashtirish chog'ida atrofingizda chet elliklarni uchrata boshlaysiz. Shuning uchun ular bilan to'g'ri muloqot qilishni o'rganish lozim, chunki muloqot bizni insonlar bilan yaqinlashtiradi. EduMarket platformasidan ro'yxatdan o'tish bo'yicha bosqichma-bosqich ko'rsatma. EduMarketdan ro'yxatdan o'tish uchun quyidagilarni bajaring: ilova kiriting va qahramonni tanlang. Ro'yxatdan o'tish tugmasini bosing, login tugmasini bosing va yarating. Jinsni tanlang. Tug'ilgan sanani to'ldiring. Davlatni tanlang. Maxfiy parol yarating. Maxfiy parolni takroran kiriting. O'z haqingizda quyidagi qo'shimcha ma'lumotlarni kiritishingiz mumkin: ism, familiya, elektron pochta va telefon raqamingiz. Saqlash tugmasini bosing. Mazkur ma'lumotlarni kiritish muhim emas. Yuqoridagi o'ng tarafdagi keyingisi so'zini bosing. Ro'yxatdan o'tganingizdan so'ng o'yindan to'laqonli foydalanishingiz mumkin. Shuningdek, ilovani ro'yxatdan o'tmagan holda sinovdan o'tkazishingiz mumkin. Assalomu alaykum, aziz o'quvchilar. Bugun siz bilan 10-sinf algebra fanidan logaritmik tenglama mavzusi bilan tanishamiz. Ahamiyat beringki, o'tgan darsda siz bilan logaritmik funksiya bilan tanishgan edik. Bu darsda esa logaritmik tenglama mavzusi bilan tanishamiz. Mavzusi
Мен өз вақтымны сиясат ва тенглема үчін болышымге тоғыры келеді. Тенглемаге көпроқ вақт ажыратышым керек, чүнкі сиясат фақат шу давыр үчін мас. Тенглема есі абадидыр, деген еді бұйық олым Альберт Эйнштейн. Демек тенглема Альберт Эйнштейн хайатыды жүді мұхым орын түткен екен. Біз хам математика фаныды жүді көп тенглемаларге дұч келамыз. Шу тенглемалардан бірі есі логарифмик тенглемадыр. Логарифмик тенглеманы ма? Авал тенглеманы есіліп олайлик. Тенглема өзіні ма еді? Ха, тұғыр тап тенгіз. Номалым сон қатнашкен тенглик тенглема дейлады. Масалан, 2х минус 7 барабар 0, яки х квадрат минус 5х плюс 6 тен 0 көрінішідегі тенглемаларны құйы сыныфларды ішіләшіні орген едік. Енді есі, тенглеманың кечімі хақыда гәпләшеміз. Тенглеманың кечімі, яки елдізіні ма? Масалан, 2х плюс 5 барабар 16 тенглеманы олайлик. Оның кечімі, қадларыны, азот қадларыны бір таман ет қызар едік. 16 минус 5 язып оламыз. 2х тен 11-ге, х есі 11-2-ге болынгеніге, яғни 5,5-ге тен. Демек, бұ тенглеманың кечімі, яки үлдізі деп айтылады. Берілген 2х плюс 5 тен 16 тенглемамыз 5,5, яғни 5 бұтын 10-дан 5 кечімге еге екен. Яки, қар бір тенглемамызны, ечіміні номалымның орныге қойып, текшіріп көрамыз. 2 көпайтырылген 5,5, қошылген 5, соплап көрген болсаңыз, бұ албатты 16 кетейін. Бұ тенглеманың кечімі, яки үлдізі деп айтылады. Базы тенглемаларымыз есі, ечімге егеймаз. Масалан, х квадрат плюс 1 барабар 0 тенглема. Худы шу үсілді кечәдіген болсек, х квадрат барабар минус 1 хосыл болады. Лекен, сіз біләсіз ке, сонның квадраты хардайы мұсбат сон. Бұ тенглема, хақиқи сонлар топламыды, ечімге егеймаз. Тен күчілі тенглемалар деп, қандай тенглемаларын айтамыз. Бір хіл, үлдізге еге тенглемалар, тен күчілі тенглемалар дейлад. Тенглемамызның кечімі х плюс 2 барабар 5 ва х плюс 5 барабар 8 тенглемалар өзара тен күчілі. Сабабы бірінші тенглема хам, икінші тенглема хам х тен 3 ечімге еге. Шының үчін бұ тенглемаларыны өзара тен күчілі тенглемалар деп атаймыз. Х квадрат плюс 1 барабар 0 ва 2х плюс 5 барабар 0 тенглемалар хам тен күчілі, чүнкі бұ тенглемаларымыз х хам ечімге еге емаз. Демек, бұндай тенглемалар хам өзара тен күчілі тенглемалар дейлады. Х минус 5 барабар 0 ва х квадрат тен 36 тенглемаларыны қараймыз. Агер х тен, бірінші тенглемамызның кечімі 6-ге тен болса, яғни 6-дан 5-ні айырсек, жауап 1 шығадыған болса, икінші тенглемамыз дейсі, сізге малым ке, минус 6-нің квадраты хам 36-ге тен, 6-нің квадраты хам 36-ге тен, демек, икінші тенглема 2-те кечімге еге. Х барабар 6 кечімлері бір хіл болса хам, бұ тенглемаларыны тен күчілі тенглема дейе алмаймыз. Тен күчілі емес. Тенглема түрлеріні есіліп өтейлік. Біз сіз білен бірінші сыныфтан бошлап тенглемалар ечіні орғангамыз. Демек, бешінші сыныфты чызықли тенглемаларыны, квадрат тенглемаларыны, сәккізінші сыныфты, рационал тенглемалар, иррационал тенглемалар, оныншы сыныфты есі көрсәткішілі ва логарифмик тенглемалар білен танышамыз. Бүгінгі мавзуымыз есі худды шу тенглема түрлерден бірі болген логарифмик тенглемалар білен танышамыз. Логарифм а соске көрі х барабар б көрініштегі тенглема ең сода логарифмик тенглема дейләді. Оның кечімі х барабар а дәрежесі бге тең.
Albatta, bu yerda A sonimiz, ya'ni asos 0 dan katta va 1 ga teng emasligini inobatga olishimiz shart. Logarifmik tenglamani yechishning bir necha usullari bor. Bu usullardan biri logarifmning ta'rifiga ko'ra yechish usuli, grafik usul, bir xil asosga keltirish usuli yoki yangi o'zgaruvchi kiritish usuli va potensiallar usullaridir. Bu usullarni eng qulaylarini tanlab, misol yechish davomida ishlatamiz. Demak, tenglamani yechish bosqichlari quyidagi bosqichlardan iborat. Eng avval tenglamamizning aniqlanish sohasini topib olamiz. Demak, bu tenglama x ning qaysi qiymatlarida mavjud bo'lishi mumkin. Aniqlanish sohasini topib olib, ikkinchi bosqichda tenglamani yechishning eng qulay usulini yuqorida ta'kidlab o'tgan usullarimizdan birini tanlab olamiz. Va natijani olib, tenglamani yechib bo'lganimizdan so'ng albatta tenglamaning berilishiga qo'yib javobni tekshiramiz. Chunki tenglama yechish davomida tenglamani qanoatlantirmaydigan ildizlar ham hosil bo'lishi mumkin. Bunday ildizlar chet ildizlar deb ataladi. Logarifmik tenglamalarning turlari va ularni yechish usullari. Demak, eng sodda logarifmik tenglamamiz jadvalimizning birinchi qatorida ko'rsatilgan. Agar logarifm asosga ko'ra x barobar b sodda ko'rinishda keltirilgan bo'lsa, ahamiyat bering. Albatta, asosimiz 0 dan katta va 1 ga teng emas bo'lishi shart. U holda logarifm ta'rifiga ko'ra x teng a ning b-inchi darajasi formula yordamida tenglamamizni yechamiz. Ikkinchi ko'rinishda endi bir muncha murakkabroq tenglama, ya'ni logarifm a darajasi fx, ya'ni x ga nisbatan qandaydir funksiya joylashgan bo'lishi mumkin bu yerda. Masalan, x ning kvadrati yoki biror algebraik ifoda berilgan bo'lsa, bu tenglamani qanday yechamiz? Yana xuddi shu shartlar, ya'ni asosi 0 dan katta va 1 ga teng emas. U holda fx funksiyamizni a ning b-inchi darajasi ko'rinishida yozib olib, shu tenglamani yechamiz. 3-uchinchi usulda agar tenglamaning ikkala qismida logarifm ifodasi qatnashgan bo'lsa, u holda quyidagi sistemani tuzib olamiz. Ya'ni fx 0 dan katta, gx 0 dan katta bo'lgan holatda fx ni gx ga tenglab, tenglamamizni yechamiz. Agar tenglamaning asosi ham birorta funksiyadan iborat bo'lsa-chi, u holda gx 0 dan katta va 1 dan farqli fx gx ning b-inchi darajasiga teng deb shu usulda tenglamani yechib olamiz. Bu tenglamani yechishning umumiy ko'rinishi, uni jadvalda ifodalab oldik. Keling, endi misollar ko'ramiz. Demak, birinchi holatda eng sodda logarifmik tenglamamiz logarifm a asosga ko'ra x teng b, asos a 0 dan katta, musbat son va 1 dan farqli. U holda yechim x barobar a ning b-inchi darajasi. Misol, logarifm 3 asosga ko'ra x teng 2 dan 1. Bu tenglamani yechish uchun yuqoridagi formuladan sizga ma'lum, a imiz 3 ga teng, logarifm asosi 3, 0 dan katta va 1 dan farqli son. Demak, x ning darajasi x barobar 3 darajasi 2 dan 1. Bu demak, x barobar ildiz ostida 3 ni bildiradi. Javob ildiz ostida 3. Ildiz ostida 3 imiz musbat son va uning aniqlanish sohasiga tegishli. Boshida a 0 dan katta deb aytgan edik. Ildiz ostida 3 aniqlanish sohasiga tegishli bo'lgani uchun shu tenglamaning yechimi deb qabul qila olamiz. Ikkinchi ko'rinishdagi misolimiz logarifm a asosga ko'ra fx b ga teng. Bu ko'rinishdagi tenglamalar logarifm ta'rifiga ko'ra yechiladi. Bu tenglama quyidagi sistemaga teng kuchli bo'la oladi. Demak, fx 0 dan katta, fx barobar a ning b-inchi darajasi. Misol, logarifm 2 asosga ko'ra 2x plus 1 barobar 2. Tenglamani yechish talab etilsin. Yechish logarifm ta'rifiga ko'ra 2x plus 1 0 dan katta. Bu tengsizlikni yechsak, x minus 0,5 dan katta oraliq uning aniqlanish sohasi deyiladi.
Asosimiz 2 ga teng, 2 ham o'z navbatida 0 dan katta son. Endi shartga ko'ra 2x + 1 teng 2 ning kvadrati. Demak, bu 2 imiz asosdagi 2, kvadrati esa tenglikdagi 2 ni bildiradi. Bu tenglamani esa juda oson yecha olamiz. 2 ning kvadrati 4 ga teng. 1 ni tenglamaning chap qismidan o'ng tomoniga o'tkazganimizda 4 dan 1 ni ayirish hosil bo'ladi. 4 minus 1 3 ga teng. 2x barobar 3, x esa 1/10 dan 5 ga teng. Demak, logarifm 2 asosga ko'ra 2 ko'paytirilgan 1/10 dan 5 hisoblasak 3 ga teng. 3 ga 1 ni qo'shamiz. 4 hosil bo'ladi. Logarifm 2 asosga ko'ra 4 2 ga teng. Ya'ni 2 ning qaysi darajasi 4 ekanligini topishimiz kerak edi. Demak, x o'zgaruvchimizning qiymati 1.5 ga, ya'ni 1/10 dan 5 ga teng. Bu albatta aniqlanish sohasiga tegishli va tenglamaning yechimi bo'ladi. Keyingi misolimizda logarifm fx asosga ko'ra b teng c ko'rinishdagi tenglamani yechishimiz talab etiladi. Bu yerda b 0 dan katta. Uni quyidagi sistema orqali ifodalab olamiz. Demak, b 0 dan katta, fx 0 dan katta va 1 dan farqli, 1 ga teng emas. Fx c-inchi darajasi teng b ko'rinishida yechamiz. Misol. Logarifm x - 1 asosga ko'ra 9 2 ga teng bo'lsin. Bu tenglamani qanday yechamiz? Hozirgina aytib o'tgan qoidamizga ko'ra x plus 1 logarifmning asosi 0 dan katta va u 1 ga teng emas. Va ta'rifga ko'ra x - 1 ning kvadrati 9 ga teng deb yozib olamiz. Quyidagi sistemani yechish uchun x ni tengsizlikning o'ng tomoniga o'tkazganimizda x katta 1 dan ikkinchi tengsizlik teng emas belgisi ostida 1 ni o'ng tomonga o'tkazsak, x teng emas 2 hosil bo'ladi. Ikkinchi tenglamamiz kvadrat tenglama. Sizga ma'lumki, ayirmaning kvadrati formulasiga ko'ra x - 1 ning kvadrati x kvadrat - 2x plus 1 ga teng. 9 ni esa tenglamamizning chap qismiga o'tkazib oldik. 9 plus 1 minus 9 minus 8 ga teng. Kvadrat tenglama hosil bo'ldi. Uni Vie teoremasi yordamida yechib olsak, tenglamaning yechimlari x 1 minus 2 ga, ikkinchi yechim esa 4 ga tengligi ma'lum bo'ldi. Endi ahamiyat bering, x 1 imiz minus 2 ga teng. Aniqlanish sohasida esa x larimiz 1 dan katta bo'lishi kerak edi. Demak, x teng minus 2 chet ildiz bo'ladi. Uni tenglamaning yechimi deb qabul qila olmaymiz. Javob faqat x barobar 4 bo'ladi. Agar tenglamada logarifm har xil asosda bo'lsa, uni bir xil asosga keltirib olamiz. Buning uchun quyidagi formuladan foydalanamiz. Misol. Logarifm 2 asosga ko'ra x minus logarifm x asosga ko'ra 2 teng minus 1. Ahamiyat beringki, birinchi logarifmning asosi 2 ga, ikkinchi logarifmning asosi esa x ga teng. Bu tenglamani qanday yechamiz? Aniqlanish sohasini topib olamiz. Demak, birinchi logarifmdan x 0 dan katta, ikkinchi logarifmda asosida turgani uchun x 0 dan katta va 1 dan farqli bo'lishi kerak. Logarifm 2 asosga ko'ra x ni o'zini yozib olamiz. Ikkinchi logarifmni yuqoridagi formulaga ko'ra 2 asosga o'tkazib olamiz. Bu formulani biz siz bilan o'tgan darsda ham tanishgan edik. Ya'ni logarifm x asosga ko'ra 2, logarifm 2 asosga ko'ra 2 bo'lingan logarifm 2 asosga ko'ra x ga teng. Barobar minus 1. Undan logarifm 2 asosga ko'ra 2 imiz 1 ga teng. 1 ni 2 ga ko'paytirsak suratida 2 hosil bo'ladi. Maxrajida esa logarifm 2 asosga ko'ra x ning o'zi qoladi. Bu tenglamani yechib
логарифм 2 асоски кура x минус 2 тақсым логарифм 2 асоски кура x баробар минус 1-ге теңлеманы ечамыз. Бұның үчін бір қарашта жүді мұраккеп көрінген теңлеманы осан үсілді ечінің құлай үсіліні таңлап оламыз. Логарифм 2 асоски кура x-ні y орқалы белгіліп олсай, теңлемамыз y минус 2 тақсым y баробар минус 1 көрінішіге келеді. Умуми махрадж берамыз. Демек, теңлемамызның хар бір қадыны y-ке көпайтырсек, y квадрат плюс y минус 2 баробар 0 көрінішіге келеді. Бұ теңлемамыз есі құйдайгі системаге тең күчілей болады. X квадрат плюс y минус 2 баробар 0 бұ ерді y махраджыда түрген үчін хеч қачон 0-ге тең бола олмайды. Юқорыдагы келтірілген квадрат теңлеманы Виет теоремасы ярдамыда ечсек, бірінші ечіміміз минус 2-ге, икінші ечіміміз есі 1-ге тең болады. Енді юқорыда белгіләш кіртіп олгенімізді y-нің орныге хосыл болген жауапларына қойып, x-ні топы боламыз. Демек, біз логарифм 2x тең y деп өзгертіріш кіртіп олген едік. Бірінші y-1-нің қиматыны y-нің орныңге қойсек, x барабар 2-нің минус 2-нші дәрәжесі, x барабар 4-дан 1. Икінші жауапны қойсек есе логарифм 2 асоске көрі x барабар 1, демек x-нің 2 қиматыды орынлый болады. Чыққан жауапларымызны анықланыш сахасыға қойып текшіріп оламыз. 4-дан 1 ва 2 теңлемамызның анықланыш сахасыға тегішілі. Демек, бұ 2 жауап қам оның ечімі болады. Азиз оқучылар, бұ мысалларыны дафтарыңызге қайд етіп борин. Чүнкі, үйге берілдіген вазифаларын ечішіңізді бұ мысаллардан фойдаланышыңызге тоғыры келеді. Теңлемаларыны ечен, худды, юқарыда берілген ұсулды, логарифм 7 асоске көрі x минус 1, барабар 6 логарифм x асоске көрі 7 теңлеманы ечішке қарекет қылын. Ахамият берін, бірінші теңлемада асосы 7-ге, икінші теңлемада есі x-ке тең. Бір асостан бошқа асоске өтіш формуласыге көрі, оны 7 асоске келтіріп оласыз. Ба бұ теңлеманы қиыншіліксіз қалқыласыз деген үміттемін. Құйыдайгі теңлемалар қам құддышу ұсылы қолыген қолды ечіледі. Дафтарыңызге вазифаларын езіп олдыңыз мұ? Демек, давам етамыз. Яңге өзгеручі кіртіш ұсылы. Қазіргіні яңге өзгеручі кіртіш ұсылы білен, осан садды теңлеманы ечіп көрдік. Енді, агар бізге логарифмик теңлемамыз, квадрат теңлеманың мумі көрінішіде берілген болса чі, яңи, сіз біләсіз ке, ax квадрат плюс bx плюс c баробар 0 көрінішідегі теңлема, квадрат теңлема дейлер еді. Бұ теңлеманы x-лары, яңи өзгеручілары орныды логарифм a асоске көрі fx функция түрген болса, қандай ечіш мүмкін? Албатты бұ ерді анықланыш сахасыны, яңи a 0-дан кетті, ва бірден фарқылы сон екенлігіні текшіріп өтеміз. A, B, C коэффициентларымыз қақиқи сонлар. Демек, яңге өзгеручі кіртеміз. Логарифм A асоске көрі X, T етеңдіп, бергіләш кіртіп оламыз. Үнді теңлемамыз құйыдегі көрінішке келеді. Теңлеманы ечіп, T ечімлеріні топамыз. Ва функциямызның 0-дан кетті болген қану атлантырадыған ечімлеріні теңлеманың кечімі деп оламыз. Келін бұны мысалды көріп отамыз. Онлы логарифм x квадрат минус логарифм x минус 6 көрініштегі теңлеманы. Анықланыш сахасы x 0-дан кетті. T барабар онлы логарифм x деп белгіләш кіртіп олсек, t квадрат минус t минус 6 барабар 0 квадрат теңлемеге келеміз. Оның кечімлері минус 2 ва 3 болады. Енді белгіленгенге көрі, онлы логарифм t-ге теңді белгіләп олген едік. Бірінші x-іміз 10-нің минус 2-нші дәрәжесі, икінші x-іміз есі 10-нің 3-нші дәрәжесі кетейін. Бұ 2 ечім қам анықланыш сахасыға тегішілі, яңи x 0-дан кетті.
Demak, birinchi javob 10 ning minus 2 darajasi 0 butun 100 dan 1, ikkinchi yechim esa 1000 ga teng. Tenglamani yeching. Bu misolni daftaringizga yozib oling. Yechilishi esa quyidagicha. Darajaning logaritmi formulasiga ko'ra uni quyidagicha yozib olamiz. Demak, birinchi ifodadagi 2 ni logaritmning oldiga tushirsak, 4 logaritm uchastkasiga ko'ra x minus logaritm uchastkasiga ko'ra minus x ning kvadrati barobar 4 tenglamaga ega bo'lamiz. Demak, shartga ko'ra x-imiz 0 dan kichik bo'lganda modul x ning o'rniga minus x ni olamiz va quyidagi ko'rinishga keladi. Logaritm uchastkasiga ko'ra minus x teng t belgilashni kiritib, tenglamani yechishni mustaqil uyda bajarishga qoldiramiz. Keyingi misolimizda quyidagi ko'rinishda aniqlanish sohasini belgilab olamiz. Aziz o'quvchilar, tenglamani daftaringizga yozib oling. Demak, birinchi tengsizlikdan x-imiz minus 4 dan katta, ikkinchisida minus 1,5 dan katta va 2 dan kichik oraliqqa tegishli ekan. Formuladan foydalanib uni quyidagi ko'rinishda yozib olamiz. Ya'ni logaritm x plus 4, 2x plus 3 barobar logaritm 1 minus 2x. Natija esa minus 1 va minus 5,5. Ahamiyat bering, minus 5,5 birinchi oraliqqa kirmaydi. Ya'ni x-imiz minus 4 dan katta bo'lgan qiymatlarni qabul qiladi. Demak, bu chet ildiz. Javob x barobar minus 1. Quyidagi tenglamalarni daftaringizga yozib oling. Bu esa sizga uyga vazifa bo'ladi. Chunki darsligimizda logaritmik tenglamaga doir juda ham kam misollar berilgan. Qancha ko'p misol ishlasak, shuncha aqlimiz charxlanadi. Einstein bekorga siyosatdan tenglamani ustun qo'ygani yo'q. Demak, qancha tenglama turlarini va uni yechish usullarini o'rgansak, bu o'zimizga foydali. Bugungi darsimizda siz bilan logaritmik tenglamani yechish usullari, bosqichlari, aniqlanish sohasini topish kabi vazifalarni bajardik. Demak, uyga vazifa darslikdagi 190-chi misol va yuqorida daftarga yozib olgan misollaringizni ishlab, ustozlaringizga jo'natasiz degan umiddamiz. Shuning bilan bugungi darsimizga yakun yasaymiz. Hamisha sog' salomat bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.